O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 17 iyul kuni umumiy o'rta ta'lim tizimini isloq qilish va rivojlantirish masalalariga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Unda xalq ta'limi tizimini isloq qilish bo'yicha chora-tadbirlar taqdimoti o'tkazildi. Davlatimiz rahbari xalq ta'limi tizimida moliyalashtirish qoniqarsiz ahvolda ekanini alohida ta'kidlab, o'tgan yili sohaga ajratilgan byudjet mablag'larining yalpi ichki mahsulotdagi hissasi 4.1% dan 3.8% ga kamayganini qayd etdi. Shuning uchun Moliya vazirligi 2019-yilgi davlat byudjetini shakllantirishda mazkur sohaning ulushini oshirishga alohida e'tibor qaratishi kerak. Prezidentimiz tizimga yuqori malakali mutaxassislar jalb qilishni, xalq ta'limi vazirligi huzurida ularni rag'batlantirish maqsadida alohida jamg'arma tashkil etishni taklif qildi. Shavkat Mirziyoyev umumiy o'rta ta'lim sifatini yangi bosqichga ko'tarish masalasiga alohida e'tibor qaratdi. Bunda davlat ta'lim standartlari va o'quv rejalarini o'quvchining har bir sinfda qaysi ko'nikmalarga ega bo'lishini inobatga olgan holda qayta ko'rib chiqish kerak. Prezidentimiz ta'lim tizimiga axborot kommunikatsiya texnologiyalarini keng joriy qilish lozimligini ta'kidladi. Xususan, o'quv jarayonini samarali boshqarish tizimini yo'lga qo'yish uchun o'quvchilar, ota-onalar, o'qituvchilar va maktablar bo'yicha ma'lumotlar bazalarini yaratish, ularni markazlashtirish kerak dedi davlatimiz rahbari. O'zbekiston prezidentining shu haftada e'lon qilingan aholi bandligini ta'minlash borasidagi ishlarni takomillashtirish va samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror bilan bandlikka ko'maklashish davlat jamg'armasiga joriy yilda 150 milliard so'm, 2019-yildan boshlab byudjet parametrlarida 300 milliard so'mdan kam bo'lmagan miqdorda qo'shimcha mablag'lar ajratish belgilandi. Mikrokreditlar eng kam ish haqining 500 baravargacha bo'lgan miqdorda 3 yillik muddatga 6 oylik imtiyozli davr bilan Markaziy bank qayta moliyalashtirish stavkasining 50% miqdoridagi foiz stavkasi, shu jumladan tijorat bankining ajratiladigan kredit stavkasining 50% miqdoridagi marja bilan taqdim etiladi. Kreditlar aholining ijtimoiy ehtiyojmand qatlamlariga garov ta'minotsiz eng kam ish haqining 100 baravari miqdoridan oshmagan hajmda ajratilishi mumkin. Davlatimiz rahbarining ilmiy va ilmiy-texnikaviy faoliyat natijalarini tijoratlashtirish samaradorligini oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorining asosiy maqsadi mahalliy ilmiy-amaliy va innovatsion loyihalar hamda ishlamalarni jadal joriy etishni ta'minlash, mamlakat iqtisodiyotining raqobatbardoshligini kuchaytirishda ilm-fan hissasini oshirish, istiqbolli mahalliy yutuqlarni ilgari surishning samarali mexanizmlarini yaratishga qaratilgan bo'lib, davlat byudjetining 2019-yil va undan keyingi yillarga mo'ljallangan parametrlarini shakllantirish ilm-fan moddasi bo'yicha ajratilayotgan mablag'larning kamida 20% mazkur qarorda belgilangan vazifalarni moliyalashtirishga yo'naltiriladi. 17 iyul kuni mamlakatimiz prezidentining O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Botanika instituti faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga binoan uning noyob ilmiy obyektiga O'zbekiston milliy gerbariysi nomi berildi. Mamlakatimiz qizil kitobini tayyorlash va chop etish bo'yicha vakolatli organ etib belgilandi. Institut tarkibida noyob o'simliklar turlari kadastri va monitoringi, O'zbekiston florasi laboratoriyalari, botanika muzeyi tashkil etiladi. 2018-2020 yillarda ilmiy muassasaning o'simliklar xilma-xilligini o'rganish va saqlab qolish sohasidagi fundamental va amaliy tadqiqotlarni rivojlantirish, shuningdek salohiyatini mustahkamlash bo'yicha chora-tadbirlar dasturi tasdiqlandi. O'zbekiston prezidentining 19-iyuldagi 2018-yilda qishloq joylarda yangilangan namunaviy loyihalar bo'yicha arzon uy-joylar va shaharlarda arzon ko'p kvartirali uylar qurish dasturlarini amalga oshirish mexanizmlarini takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga ko'ra 2018-yil 1-iyuldan 2020-yil 1-yanvargacha bo'lgan davrda 20 yil muddatga 3 yillik imtiyozli davr hamda 1-5 yil mobaynida yillik 7% stavkasi bilan keyingi davrda O'zbekiston Respublikasi Markaziy bankining qayta moliyalashtirish stavkasi miqdorida ipoteka kreditlari beriladi. Bu miqdor qishloq joylarida 0,102 gektar o'lchamli yer uchastkalarida joylashtiriladigan 2, 3, 4, 5 qavatli ko'p kvartirali va 2, 3 xonali bir qavatli arzon uy-joylar uchun 10%ni, 0,04 gektar o'lchamli yer uchastkalarida joylashtiriladigan 2 qavatli 4 xonali birlashtirilgan arzon uy-joylar va 0,06 gektar o'lchamli yer uchastkalarida joylashtiriladigan 3, 4 va 5 xonali arzon uy-joylar uchun 25%ni, shaharlarda dastlabki badalning tabaqalashtirilgan miqdorini amaliyotga joriy etgan holda o'rtacha 15%ni tashkil etadi.
Davlatimiz rahbarining 19-iyuldagi O'zbekiston Respublikasida atom energetikasini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq Vazirlar Mahkamasi huzurida atom energetikasini rivojlantirish agentligi tashkil etilib, uning atom energiyasidan tinchlik maqsadlarida foydalanish sohasidagi asosiy vazifalari va faoliyat yo'nalishlari belgilab berildi. 2018-yil 20-dekabrga qadar 2019-2029-yillarda O'zbekiston Respublikasida atom energetikasini rivojlantirish konsepsiyasi loyihasi 2019-yil 1-iyunga qadar konsepsiyaga muvofiq O'zbekiston Respublikasida atom energetikasini rivojlantirish bo'yicha investitsiya loyihalari portfeli va 2019-2029-yillarda mamlakatimizda atom energetikasini rivojlantirish davlat dasturi loyihasi ishlab chiqiladi. O'zbekiston prezidentining 20-iyuldagi fan va oliy ta'lim sohasi xodimlarining mehnat haqi miqdorini yanada oshirish, ilmiy va ilmiy-texnik faoliyat natijalari joriy etilishini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan fundamental amaliy tadqiqotlar ilmiy-texnik dasturlarini va innovatsiya ishlarini amalga oshirishda ishtirok etayotgan ilmiy tadqiqot muassasalari rahbar va ilmiy xodimlari, shuningdek oliy ta'lim muassasalari rahbar xodimlari va professor-o'qituvchilar tarkibining bazaviy lavozim maoshlari miqdori 2018 yil 1-sentyabrdan boshlab tabaqalashtirilgan holda o'rtacha 25%ga ilmiy faoliyatni konstruktor texnologik ta'minlash, ilmiy laboratoriya uskunalariga xizmat ko'rsatish vazifalari yuklatilgan ilmiy tadqiqot muassasalari muhandis texnik xodimlarining ish haqi miqdorini egallab turgan lavozimi va ilmiy faoliyat sohasidan kelib chiqib 30%dan 100%gacha joriy yilning 1-avgustidan O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi boshqaruv apparati xodimlarining ish haqi miqdori 2 baravar oshiriladi. Davlatimiz rahbarining 20-iyuldagi Toshkent shahrida MMF Milliy tadqiqot yadro universiteti Federal davlat avtonom oliy ta'lim muassasasining filialini tashkil etish va uning faoliyatini tashkillashtirish to'g'risidagi qarorga binoan yadro energetikasi va issiqlik fizikasining tarmoq ehtiyojlarini qondirish uchun mutaxassislar tayyorlaydi, qayta tayyorlaydi va ularning malakasini oshiradi. Shu jumladan ilmiy pedagog kadrlar tayyorlaydi. Uning faoliyati 2019-2020 o'quv yilidan boshlanadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 20-iyul kuni O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Yadro fizikasi institutiga tashrif buyurib, uning hududida tashkil etiladigan Moskva muhandislik fizika instituti filialida xalqaro talablarga mos sharoitlar yaratish yuzasidan o'z taklif-tavsiyalarini berdi. Shu yerda O'zbekiston Fanlar Akademiyasi va ilmiy tadqiqot institutlari vakillari, akademiklar, olimlar, yosh tadqiqotchilar bilan muloqot qildi. Prezidentimiz Toshkent shahri bo'ylab yer usti halqa metro liniyasi barpo etilishi, Sergeli tumani Choshtepa mahalla fuqaro yig'ini hududida bunyod etilayotgan yangi uy-joylar, 2020-yilda foydalanishga topshirilishi rejalashtirilayotgan metro liniyasi qurilishi bilan tanishdi. Poytaxtimizda tiklanishi rejalashtirilgan ko'p qavatli uylar loyihasi taqdimoti ham o'tkazildi.